Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan Windows 7 operatsion tizimida IP adresni o'zgartirib ko'ramiz. Birinchi bo'lib mana pastda setni ikonkasi bor, shunga bosamiz. Pastda Center Управления сетями общим доступ. Bunga bosdik. Mana bu joyga kiramiz. Изменение параметров адаптера. Bunga bosganimizdan keyin birinchi состояниені басамыз. Сведение. Mana IP адрес, IP код. Hozir kompyuterimiz IP adresini ko'rib turibmiz. Shilius 192.168.1.1 bu routerimizin IP adresi. Zakirit qilamiz. Sova istula. Protokolni basamiz. Mana bu yerda mana Ispalzavod sledushiy IP adresi. Ruchnoy bo'lyapti endi mana. Direkt 99 nasibga qoladi. Asnoma shlyuzga kompyuterimizni asnoma shlyuzga routerimiz IP adresini yozib qo'yamiz. Okay. Mana состояние. Сведения. Mana IP adresimiz o'zgardi 99. Mana yana bitta yo'li. Pusk R knopkasini bossak mana. Mana shu komanda yordamida ham dastur egasiga kirsak bo'ladi. Mana. Bosh yana bitta yo'li buni. Sozda tayyorlik. Mana. Ustiga bossak mana Sweden'ning IP adresini ko'rib olamiz. Chuqur yo'li mana IP adresga kirishdi. Bundan boshqa yo'llari ham bor. Buni kelgusi videolarimizda ko'rsatamiz. Hammaga rahmat. Salomat bo'lasizlar.